Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xabaringiz bor, Feruza Normatova o'z tavallud topgan kunini nishonladi. Feruza Normatovaning tavallud topgan kuni 27-sentyabr edi. Feruza Normatovaning tavallud ayyomi juda ham tantanali tarzda o'tgan. Bu haqda Feruza Normatova Instagram sahifasida ma'lum qildi. Biz ham fotosuratlarni sizlarga taqdim etamiz. Marhamat. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.